Anton Pavlovich Chekhov. Tanış erkek. Güzeller güzeli Vanda, yoki pasportida atagallaridek faxriy grajdanka Nastasiya Kanavkina kasalxonadan chiqib umrida ko'rmagan ahvolga tushib qoldi. Boradigan joyi ham yo'q va yonida biror tiyini ham yo'q. Nima qilsin? U avval qarz kassasiga bordi va o'zining yagona qimmatbaho narsasi bo'lgan firuza uzugini garovga qo'ydi. Unga uzugi badaliga 1 so'm berdilar. Lekin 1 so'mga nima beradi? Bu pulga na moda bo'lgan kalta ko'ylak, na olifta shlyapa, na jigarrang tufli beradi. Nazarida faqatgina odamlar emas, hatto ot va itlar ham uning sodda ko'ylagiga kulib qarayotgandek tuyulardi. U faqat ko'ylak to'g'risida o'ylardi. Ovqat va yotar joy masalalari esa uni zarracha vahimaga solmas edi. Hech bo'lmasa biror tanish erkakni uchratsam edi deb o'ylardi u. Pul olardim. Menga hech kim yo'q demas edi, lekin tanish erkak uchramadi. Ularni kechqurun Renesans restoranida uchratish qiyin emas. Biroq Renesansga bu oddiy ko'ylakda va shlyapasiz kirgizmaydilar. Nachora, o'tiraverib, yuraverib va o'ylanaverib zerikkanidan keyin Vanda tanish bo'lgan biron uyiga to'g'ri kiraman-da, pul so'rayman dedi. Kimnikiga kirsam ekan deb o'ylardi. Misha oilali bo'lgani tufayligidan unikiga kirib bo'lmaydi. Mallachol esa xizmatda. Vanda tish doktori Murtad Finkelni esga oldi. Finkelning uyiga kela turib o'ylardi. U albatta berar. U uyda bo'lsa bas. Bermas ekan uydagi barcha chiroqlarni sindirib tashlayman. Tish doktorining eshigiga yaqinlashganda uning rejasi tayyor edi. U xoxolab zinapoyadan chiqadi. Doktorning uyiga yugurib kiradi va 25 so'm talab etadi. Biroq u qo'ng'iroqni ushlaganda rejasi boshidan o'z-o'zidan chiqib ketganday bo'ldi. Vanda to'satdan qo'rqa va hayajonlana boshladi. Bunday hol unda hech ro'y bermas edi. Endichi, u oddiy ko'ylak kiygani holda qabul qilinmasligi ham mumkin bo'lgan oddiy xotin sifatida o'zini qo'rqoq va kamsitilgan his etdi. U o'zida uyat va vahima sezdi. Balki u meni unutgandir deb o'yladi qo'ng'iroqqa tegishga jur'at qila olmay. Qanday qilib men uning oldiga shu ko'ylakda kiraman? Xuddi gadoy yoki biror meshchankaday. Qo'ng'iroqni tortinibroq bosdi. Eshik orqasidan oyoq ovozi eshitildi. Bu Shveytsar edi. Doktor uydami? Deb so'radi Vanda. Shu payt Shveytsar yo'q javobini bersa u suyunardi, biroq javob o'rniga u Vandaning paltosini yechdi va birinchi uyga kirgizdi. Zinapoya unga go'zal, muhtasham tuyuldi. Barcha go'zalliklardan ham burun uning ko'ziga katta oyna tashlandi. Unda o'zini shlyapasiz, kalta ko'ylaksiz va jigarrang tuflisiz yirtiq kiyimli xotin ko'rdi. Endi Vanda tikuvchi yoki kir yuvuvchi singari faqirona kiyingan ekan, ichida o'zini Vanda deb emas, balki ilgarigidek Nastya Kanavkina deb atardi. "Marhamat qiling", dedi oqsoch xotin uni kabinetiga uzata turib. "Doktor hozir keladi. O'tiring." Vanda yumshoq kresloga o'zini tashladi. "Qarz bering deb qo'ya qolaman", deb o'ylardi u. "Bu odobdan bo'ladi, chunki u menga oshna-ku. Faqat oqsoch xotin bu yerdan chiqib ketsa edi. Oqsoch xotin oldida o'ng'aysiz. Nega bu yerda turarkin?" 5 daqiqalardan keyin eshik ochildi va baland bo'y, qorachadan kelgan, do'mboq yuzli, ko'zi irg'ib chiqqan Finkel kirdi. Uning yuzi, ko'zlari, kattakon qorni, to'la sonlari jirkanch edi. Renesans va nemis klubida u odatda sho'x bo'lardi. Endi uning qovog'i soliq, uyqudan turgandek yuzlarida sovuqlik bor va amaldor singari tikilib, mensimay qarar hamda nimanidir chaynab yurar edi. "Xizmat?" deb so'radi u Vandaga qaramay. Vanda oqsochning tund yuziga, Vandani tanimagandek ko'ringan Finkelning to'la qomatiga nazar soldi va qizarinib ketdi. "Nima deysiz?" dedi tish doktori jerkibroq. "Tishim og'riyapti," deb shivirladi Vanda. "Xo'sh, qaysi tishingiz? Qayerda?" Vanda tishining biri kovak ekanini esladi. "O'n tomondagi past tishim mana," dedi u. "Og'zingizni oching." Finkel to'satdan uning og'ziga qarab, parovoz kabi aksirdi va
yamaşni maslahat bermayman. Bari bir bu tishingiz tish bo'lmaydi dedi. Tishini yana biroz kovlab, Vandaning lab va milklarini tamaki hidli barmoqlari bilan ifloslab, yana nafasini to'xtatdi va qandaydir sovuq narsani og'ziga tiqdi. Vanda birdan qattiq og'riq his etdi. Qichqirdi va Finkelning qo'lini mahkam ushlab qoldi. Hech gap emas, hech, dedi u. Siz qo'rqmang. Bu tish baribir ish bermaydi, botir bo'lish kerak. Tamaki hidli qonli barmoqlar uning ko'z oldiga tortib olingan tishini keltirdi. Oqsoch kelib uning og'ziga piyola tutdi. Uyingizda sovuq suv bilan og'zingizni chayqang. Shunda qon to'xtaydi, dedi Finkel. U Vandaning oldida bu qachon ketadi deb turgandek bir alfozda turar edi. Yaxshi qoling, dedi Vanda eshikka tomon ketayotib. Xizmat haqini kim to'laydi? Dedi Finkel kulib. Ha, aytganday, deb Vanda qizardi va Firuza uzuk uchun olingan bir so'mni berdi. Ko'chaga chiqib, u yana ilgarigidan ko'proq xijolat bo'lganini his etdi. Biroq endi unga kambag'allik uyat emas edi. Endi u olifta shlyapasi va kalta ko'ylagi yo'qligini sezmadi. U ko'chadan borar, qon tupurar va har bir qizil tupuk uning boshidan kechirgan og'ir turmushini, tortgan azob uqubatlarini va bundan keyin ham, ertaga, bir haftadan keyin, bir yildan keyin ham umr bo'yi to o'lguncha boshidan kechirajak alamlarini aytib borar edi. "Oh, bu qanday qo'rqinch!" deb shivirladi u. "Qanday dahshat! Yo Rabbim!" Tinglang va yaqinlaringizni ham bahramand qiling. Audio kitob javoni, ziyo izlagan qalblar manzili.